Assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda edvans darajasidagi sifat va ravish mavzulariga aloqador bo'lgan 10 ta test savolini tahlilini birga ko'rib o'tamiz birinchi savolga diqqat qilsak sifat yoki ravishga bog'liq bo'lgan test savollarini ishlashda biz bir narsani inobatga olishimiz kerak bizga deyarli so'zlarning tarjimasi kerak bo'lmaydi va biz gapni tarjima qilmaymiz asosiy e'tiborimizni kalit so'zlarga va fe'lga qaratishimiz kerak demak birinchi savolga e'tibor qiladigan bo'lsak match so'zini belgilab olamiz match so'zi grammatik jihatdan o'zidan so'ng har doim sifatning qiyosiy daraja shaklini qabul qiladi demak a variantda orttirma daraja the worst bizga bu variant kerak emas b variantda better qiyosiy daraja tursin best orttirma daraja shakli bizga kerak emas chunki match o'zidan so'ng qiyosiy darajadagi sifatni qabul qiladi good oddiy daraja bu variantni ham to'g'ri javoblar safidan chiqarib tashlaymiz worse bu qiyosiy daraja tursin ana endi keyingi holatga e'tibor beramiz anafdan oldin e'tiborga olishimiz kerak qoida bo'yicha yo sifat yoki ravish kelishi kerak bu o'rinda biz agar e variantdagi s good variantini qo'ysak s ning sherigi o'laroq yana bir s variantda bo'lmaganligi uchun bu javob ham xato hisoblanadi shu sababdan birgina to'g'ri javob b variant qoladi biz tarjima ishlatmadik shunday qilib endi ikkinchi savolga o'tamiz ikkinchi savolda nuqtalardan oldin natsing so'zi bor va biz buni kalit so'z tariqasida chizib olamiz va undan keyin a slight breeze so'zi kelgan endi har bir variantni tahlil qilgan holatda ko'rib olishimiz kerak refreshing enough. Enough ning o'ziga yarasha qoidasi bor undan oldin sifat yoki ravish kelish kerak biroq undan so'ng 2 plyus fe'l bir shakli bo'lmaganligi uchun biz bu javobni xatoga olamiz b variantga kelganda esa SS ishlatilishi bu yerda xato sababi SS2 otni bir biriga qiyoslash uchun keladi bu yerda esa aksincha 2 ot qiyoslanmayapti va boz ustiga nasing narsa narsaga nisbatan sifatning ed olgan shakli ishlatilmaydi ed olgan sifat shakli asosan jonli shaxslarga nisbatan ishlatiladi shu jihatdan ham bu variantni xato javoblar safiga ki kiritamiz s variant more refreshing than bu yerda qiyo si daraja ishlatilishiga asos zen bor variant qisma variant deyarli to'g'ri ana endi d variantga e'tibor qilamiz so refreshing het so z birikmasidan so'ng so'z orasiga asosan sifat yoki ravish joylashadi bu birikmadan keyin keladigan so'z ega fe'l munosabatidagi birikma kelishi kerak ya'ni gap bu yerda ega vazifasini bajargan taqdirda ham undan keyin fe'l bo'lmaganligi uchun biz buni gap dey olmaymiz bu so'z birikmasi so'zedan keyin so'z birikmasi kelmasligini inobatga olgan holda d variantda ham xato javoblar sirasiga kiritamiz E variantga kelsak esa ona xotteyni kalit so'z deya uni orttirma sifat qabul qiladi deb siz E variantni ham qo'yishingiz mumkindir lekin bu yerda naseng narsaga ishora so'z bor va bu yerda refreshet javobini olinmaydi masalan aytish mumkin e'tibor qiling the book is interesting bunda nega interesting qiziqarli ji chunki kitob jonsiz holatda agar shu jonli ega bo'lsa sifat edi olish kerak shu jihatdan biz a e variantda to'g'ri javoblar safidan chiqarib tashlaymiz chunki insonga ishora kelayotgani yo'q va refresh refreshed so'zining ishlatilishi esa bu o'rinda xato to'g'ri javob C variant 13 savolga e'tibor qilamiz Higher qiyosiy daraja dərəcə, qiyosiy darajadan oldin esa o'zini ishlatiladigan maxsus kalit so'zi bor u ham bo'lsa match nega endi more bo'lmadi deyishingiz mumkin sababi mor hamda er sifatning qiyosiy daraja shaklini yasovchi qo'shimcha birga bitta o'rinda kelmaydi so most aslardan keyin esa sifatning oddiy daraja shakli kelishi kerak shu jihatidan xato ana endi keyingisiga e'tibor beramiz a shortage of qualified teachers bu yerda artikl sifat ot birikmasi kelibdi va the government is paying va ega fe'l munosabatidagi butun boshli gap kelgan bunaqa holatda sifat yoki ravish maosiga taalluqli test bo'lsa biz such set yoki sozet variantini olishimiz kerak sozet orasiga sifat yoki ravish joylashsa such set orasiga artikl sifat olgan ot joylashishi mumkin shu jihatdan biz a variantni to'g'ri javoblar sirasiga kiritamiz qolgan variantlarni ko'rib o'tirishga esa hojat yo'q beshinchi savol beshinchi savolda diqqat qilamiz like hamda as. ikkalasi e mazmunan teng tursin such us masalan degani bu yerda masalandan keyin bir qancha otlar qator kelishi kerak va bu yerda aksincha retirement present nafaqa sovg'a degani bu yerda qator otlar kelmaydi shuning uchun s variantni olib tashlaymiz so kelishi uchun z bo'lishi kerak to bo'lishi uchun esa sifat yoki ravish kerak bu yerda esa sifat yoki ravishdan darak yo'q bitta a hamda b qolyapti Like bilan zni farqi like hayoli o'xshatishlikni bildirsa ya'ni masalan sening farzanding go'yoki tillo bo'lsa bola aslida tillo bo'lmaydi lekin majoziy jihatdan o'xshatilganda tilloga qiyos qilinsa like ni olamiz a lekin asl holatda bo'lsa biz zni olishimiz kerak ya'ni tilla soat unga nafaqa sovg'asi sifatida berildi va bu mazmunan va grammatik jihatdan to'g'ri bo'ladi keyingi oltinchi savolga qaraymiz oltinchi savolga diqqat qilsak chairman's speech kal so'zini tagiga chizib oldik to bilan zet birga kelmaydi a variant xato to har doim sifat yoki ravish bilan birga kelib o'zidan keyin to plus fel bir shaklini qabul qiladi b variantda disappointing more than grammatik jihatdan to'g'ri bo'lishi mumkin biroq ga e'tibor qaratamiz delegats jonli shaxsni bildirganligi uchun fe'lni sifatning ing olgan shaklini qo'yish bu o'rinda xato shuning uchun bu variantni ham to'g'ri javoblar safidan chiqarib tashlaymiz keyingisida Sözet, mazmunan va ma grammatik jihatdan to'g'ri sababi they woked out degani ega gap munosabatidagi holat ya'ni gap kelgan so'zetdan keyin esa gap kelishi kerak so'zan degan narsa sifat ravish qoidasiga umuman bunaqa qoidani o'zi mavjud emas as bo'lishi uchun esa ikki ot qiyoslanishi kerak va bu holatga e'tibor beradigan bo'lsak an keyin gap kelishi va orasida bu tariqa ve chermin speech tarzida birikmaning bo'lishi mazmunan xato bo'ladi shuning uchun biz to'g'ri javob sifatida s variantni olishimiz kerak endi yettinchi savolga qaraymiz yettinchi savolda kalt so'zlarini chizib olamiz luks so'zi kelgan chizdik va in real lifega chizib olamiz va she does on endi har bir variantni birgalikda tahlil qilib chiqishimiz kerak agar keyingi qismda so bo'lsa bundan avval yo s bo'lish kerak şey yoki undan keyin z so'zi bo'lish kerak şey bu yerda esa to'g'ri kelmaydi grammatik jihatdan chizamiz s yang z. s bilan z kelish shakli yo'q bu SS birikmasi tarzida bo'lishi kerak şey va shu jihatdan xato Younger than tursin the youngest. end real lifega qarab e youngest so'zini qo'yib qo'yishimiz mumkin as biroq asdan keyin yo as so'zi bo'lishi kerak ya'ni as as holatida kelishi kerak va de qiyoslash ma'nosida undan keyin gap kelish holati ko'zga tashlanmaydi qoida jihatdan agar buni dek deb oladigan bo'lsak e variantga kelsak so yang zt turgan ekan buni qo'yadigan bo'lsak bir narsani inobatga olish kerak soz orasiga ke faqat sifat yoki ravish joylashadi hech qachon sifat ravish yonida uni o'rin joyini bildiruvchi o'rin holini ishlatilishiga hojat bo'lmaydi shuning uchun a e variant ham xato javoblar sirasida qoladi va to'g'ri javob bunda s variant ya'ni yangzen sakkizinchi savol studiousga e'tibor qilamiz bu sifat yana qaydan bildik chunki student ot hech bo'lmaganda student so'zini tarjimasini bilsak uni oldidan kelgan sifat deyishimizga asos bo'ladi va enhe class so'zini tagiga chizamiz shu tariqa kelsa in the klass tarzida bo'lsa ya'ni in a of kabi predloglar keladigan bo'lsa biz sifatning orttirma daraja shaklini tanlashimiz kerak va orttirma darajadagi sifat faqat a variantda bor ana undan kien, keyin keyingi variantni ham to'g'riligini isbotlash uchun tu plyus fel bir shaklini inobatga olsak aafan keyin tu plyus fel bir shakli keladi 9 savol tu plyus fel bir bilan keladigan holat faqat to hamda anafda bor endi variantlar sirasini shu narsaga qaraymiz tu bor bo'lgan variant to'g'ri qolganlarini ko'rib o'tirishga hojat yo'q chunki sifat ravish tesida t plus fe bir shakli nau hamda to qoidasida mavjud boshqalarida yo'q keyingisiga e'tibor qilamiz z zdan oldin yoki sach yoki so kelishi kerak shunaqa bor bo'lgan variantni izlaymiz endi bu yerda d variant keyin so avabo'i bir narsani inobatga olish kerak sachdan keyin artikl sifat ot kelishi kerak bu yerda sifat bo'lyapti ot bo'lmaganligi uchun d variant xato to'g'ri javob E variant bo'ladi qolgan javoblarni ko'rib o'tirishga ehtiyoj yo'q shunday qilib bugungi test tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa video ostidagi like tugmachasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang qandaydir bir savollaringiz bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin qo'ldan kelgancha javob berishga şey, harakat qilamiz ko'rishguncha xayr